Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan yana siz bilgan va kutadigan kanal turfa oldim. Xabaringiz bor. 23 mart kuni Rossiya prezidenti Vladimir Putin o'zining barcha tashqi xaridorlariga, ayniqsa Rossiya uchun so'nggi kunlarda do'st bo'lmagan davlatlarga o'zaro savdo operatsiyalarini bajarishni ilgarigida yevroda yoki dollarda emas, rublda amalga oshirishni topshirdi. Aniqrog'i xalqaro savdo operatsiyalarining barchasini endilikda Rossiya bilan hamkorlik qilishni istaydigan davlatlar faqat va faqat rublda amalga oshirishga majbur. Jahonning ko'zga ko'ringan nashrlaridan sanalmış Politico'ning yozishiga ko'ra, Putinning bu siyosati rubl muvozanatini Ukraina urush sabab Rossiyaga qo'yilgan sanksiyalar to'lqinida cho'kib ketmasligi uchun qo'llanilgan eng odil chora sanaladi. Va shuni alohida ta'kidlash joizki, Xitoy Xalq Respublikasi rasman g'arb davlatlarining barchasi xususan Amerika Qo'shma Shtatlarini ham sanksiyalarini bir tiyinga olmay Rossiya bilan hamkorlik qilishni davom ettirib, shu kunlarda Rossiyani sanksiyalar girdobidan omon qolishida katta rol o'ynamoqda. Xitoy hukumatı 24 mart kuni Amerika Qo'shma Shtatlariga buni eshitmaganingiz aniq. Xalqaro miqyosda zarba beradigan darajada ish qildi va u o'zining bu ishi bilan bundan bu yog'iga kim tomonda ekanini butun dunyoga aniq ko'rsatib qo'ydi. Endi o'sha Xitoyni Rossiya tomonida ekanini isbotlovchi harakat haqida aniq fakt. Diqqatliroq bo'ling. Xitoyning g'arbda va asosan Amerika Qo'shma Shtatlarida eng mashhur bo'lgan South China Morning Post gazetasi 24 mart kuni ertalab sarlavhaga e'tibor bering. Dunyo Amerika Qo'shma Shtatlarini Rossiyaga 200lamachiligidan charchab ketdi deb nomlangan maqolani chop qildi. Xo'sh, bu sarlavhadagi maqolani nimasi Xitoyni Amerika Qo'shma Shtatlariga zarba berganidan daraklik beradi deb o'ylayotgandirsiz? Hozir aytamiz. South China Morning Post gazetasidagi mazkur maqolada Xitoy razvedkasi tomonidan to'plangan Qo'shma Shtatlarni Iroqqa urush qilgandagi barcha noinsoniy harakatlari, shuningdek, umuman hech qanday sababsiz Amerikani Iroqqa faqat neft uchun urush ochganini isbotlovchi faktlar bosib chiqarilgan. Bu esa eslab qolib yozib qo'ying. Iroq urushi bilan bog'liq bo'lgan va shu kunga qadar Qo'shma Shtatlar hukumatı jahonni qulog'iga lag'mon osib kelgan afsonali faktlarni ertakka chiqarib, Qo'shma Shtatlar hukumatini Iroq urushi uchun jahon hamjamiyatida aybdorlar qatoridan o'rin olishi bilan yakunlanadi. Bu qadrdon muxlis, hazilakam gap emas, ammo ko'rib turganimizdek, Xitoy ham egarga o'rnashgan ko'rinadi. U Amerika Qo'shma Shtatlariga ochiqdan-ochiq o'zining e'tirozlarini xalqaro miqyosda bayon qila boshladi. Chetdan turib kuzatgan kishi esa allaqachon tushunib yetgan bo'lishi kerak. 24 mart kuni Jo Baydenning NATO'ni sammitiga Yevropaga tashrif buyurishini Xitoy o'ta chiroyli tarzda haligi maqolasidagi Amerikani ayblashi bilan Baydenni qutladi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Muhtaram hamyurtlar, sizda semirish bilan bog'liq muammo bormi? Ko'rkam va baquvvat tanaga ega bo'lishni istaysizmi? Unda sizga Indoneziyada ishlab chiqarilgan Samyun Wang kapsulalarini tavsiya etamiz. Samyun Wang gormon emasligi bilan ishtahani ochishi, mushaklarga massa olishda yordam berishi, metabolizmni yaxshilashi va energiyani oshirishi bilan 20 kun ichida 5-10 kilogrammgacha semirtiradi. Mahsulot sizni qiziqtirsa, kommentariyadagi manzil orqali buyurtma bering. Unutmang, bizda to'lov siz mahsulotni qo'lingizga olgandan so'ng amalga oshiriladi.